o'zbekiston xalqiga ramazon hayiti tabrigi qadrli va muhtaram vatandoshlar avvalambor siz azizlarni yurtimizdagi barcha mo'min musulmonlarni nuroniy otaxon va onaxonlarimizni qadrli aka ukalarimiz opa singillarimizni azmu shijoatli yoshlarimizni iymon e'tiqodli xalqimizni muborak ramazon hayiti bilan chin qalbimdan tabriklab samimiy tilaklarimni bildiraman ramazoni sharif ezgulik xayru saxovat va mehr oqibat oyi sifatida el yurtimizning ijtimoiy ma'naviy hayotida azal azaldan alohida o'rin egallab keladi ushbu qutlug' oyda sabru qanoat shukronalik ruhiy poklanish mehr va ko'makka muhtojlarga yanada e'tiborli bo'lish savobli amallar qilishdek janob fazilatlar bu yil yurtimizda har qachongidan ham yaqqol namoyon bo'ldi desam o'ylaymanki sizlar ham bu fikrga qo'shilasiz Mart va matonatli xalqimiz koronavirus pandemiyasi boshimizga tushgan turli sinovlar va tabiiy ofatlar sharoitida Alloh sabr toqatli insonlar bilan birgadir degan ilohiy o'gitga amal qilib tushkunlikka berilmasdan yanada ahil va birdam bo'lib insonparvarlik hamjihatlikning yuksak namunasini ko'rsatganini jahon hamjamiyati e'tirof etmoqda bu bilan har qancha faxrlansak arziydi asrlar davomida xalqimiz ongida bag'ri kenglik mehr muruvvat kattalarga hurmat kichiklarga izzat mustahkam iroda kabi ibratli fazilatlarni shakllantirishda tabarruk ramazon oyiga xos qadriyatlarning o'rni va ta'siri albatta beqiyosdir bu yil karantin tufayli ramazon amallari va ibodatlarini ado etishda yuzaga kelgan ma'lum qiyinchiliklarni to'g'ri tushunib bu masalaga oqilona yondashgan ayni vaqtda saxovat va ko'mak umumxalq harakatida faol ishtirok etayotgan himmati baland tadbirkorlarimiz va fermerlarimizga turli kasb egalari bo'lgan keksayu yosh barcha vatandoshlarimizga shu ulug' ayyom kunlarida yana bir bor chuqur minnatdorchilik bildiraman aziz do'stlar ma'lumki hozirgi kunda butun dunyo ahli kabi biz ham

chindan ham har qanday tashvish ortida yengillik va yorug'lik borligini koronavirus kasalligidan sog'ayib chiqayotgan tabiiy ofatlar tufayli uy joyidan ayrilgan lekin davlatimiz va el yurtimizning katta yordami va ko'magi bilan o'z hayotini yangitdan yo'lga qo'yib olayotgan minglab yurtdoshlarimiz qalbdan his etmoqdalar shu ma'noda bugungi qiyinchiliklar albatta o'tib ketadi Xalq qancha xursandchilik kunlar bayram va hayitlarni barchamiz birgalikda nishonlaymiz deb ishonaman shubhasiz har qanday mashaqqatni mehnat va matonat sabr uchidan bilan mardona yengib o'tgan janob xalqimiz bu sinovlardan yanada kuchli va qudratli bo'lib chiqadi ana shunday qat'iy ishonch va ko'tarinki kayfiyat bilan bugungi kunda yurtimizni taraqqiy ettirish yo'lida davrning o'zi talab etayotgan biz boshlagan keng ko'lamli islohot va o'zgarishlarni bir yoqadan bosh chiqarib izchil amalga oshirib oldimizga qo'ygan ulkan marralarga albatta erishamiz siz aziz va muhtaram vatandoshlarimni ezgu niyatlar ro'yobga chiqadigan xayrli amallar uchun behisob savoblar yog'iladigan o'zaro birdamlik do'stlik va ahillik tuyg'ulari tarannum etiladigan shukuhli it ul fitr bilan yana bir bor chin yurakdan muborakbod etaman fursatdan foydalanib jahondagi barcha mo'min musulmon birodarlarimizni ham xalqimiz nomidan samimiy qutlab ularga tinchlik osoyishtalik -barak -e, va baraka va farovon hayot tilayman niyati pok maqsadlari ulug' xalqimizning ushbu saodatli onlarda qilayotgan toat ibodatlari va duolari ijobat bo'lsin parvardigori olam doimo yo'limizni ham yuzimizni ham yorug' qilsin yurtimizni elimizni turli balo qazolardan o'z asrasin vatanimiz tinch xalqimiz sog' salomat bo'lsin ramazon hayiti barchamizga muborak bo'lsin shavkat mirziyoyev o'zbekiston respublikasi prezidenti